Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Akmal o'ljayev do'stlarim. Bugungi video rolikda sizlarni bir qoyil qoldiraman, chunki hozir sizlarga qilib bo'lmas narsani bir ko'rsatib tomosha qilasizlar. Xullas, bugungi proyektimizda esa o'zbek bolasi, samarqandlik usta o'rtog'im Shehroz degan do'stimiz kanalni ham opisanda qoldiraman. Qarang nima yozadi. Marhamat. Qiziq bo'ladigan umiddaman. Va albatta do'stlarim, agar siz meni musofir yurtdan ko'rib turgan bo'lsangiz, uydagilaringizga pul yubormoqchi bo'lsangiz, agar Play Marketdan kirib, TEZPAY programmamizni yuklab olib, bemalol uydagilaringizga UzCard mi, HUMO kartasi mi yoki Internet provayder, mobil aloqa operatori, Internet provayder hamma-hammasiga to'lov qilishingiz mumkin. Ssilka opisanda bo'ladi. A siz esa bitta like bosib, oxirigacha tomosha qiling. Marhamat. Assalomu alaykum. Jo'rajonim, qandaysiz? Yaxshimisiz? Sog'liklar zo'rim bo'lyapti. Shehrozjon, to'g'risi bu proyektingiz bilan meni lol qoldiryapsiz. Sizga beradigan birinchi savolim, bu narsani realizovat qilish, mana shu narsani yasab chiqishda nima sizga dalda bo'lgan? Nimadan boshladingiz xullas shuni? Bu shu YouTube'ni ko'p ko'ramiz-ku, o'zimiz ham bloger. Rossiyalik blogerlar boshlagandan keyin, ya'ni ular Lamborghini Aventadorni S variantida yasadi. Bu 3D modeldan yasagan, hozir ko'rayotganingiz. Oldin esa men temirdan yasagandim bu yerda. Xo'p. Ha, internetda ko'rdim. Ha, bu bunaqa temirdan yasagandik. Xo'p. Bu o'zgina qiyinroq ishi, keyin nima desam bo'ladi? Dalshi oborish uchun tagiga uje mashina kerak edi. Xo'p. O'sha yarimda to'xtatdik-da temirlikni, keyin 3D modeldan yasashni boshladik-da shu. Bu hozir polnisi pokkadan qilingan-a? Ha, penoplast. Penoplastdan qilingan. 3D pechatda buni pechat qildirib olib, xullas qolipini tayyorlagansizlar, shundaymi? Yo'q, 3D modelini olib, 3D modelini olib, 3D freezerdan chiqardik buni. 3D freezerdan chiqardingizlar. Xo'p. Ana endi esa bu baribir ustiga baribir temir yoki shunaqadan qolib olish kerak-ku xullas. Stikloplastdan olinadimi? Qanaqa u tezlikda masalan nima dosh beradimi yoki karbonni bilasizmi? Xo'sh, karbon. Karbonni bilsangiz, o'sha Ferrari'lar ham o'zi kuzovi karbondan chiqadi. Aha. Bu stikloplast ham o'shanga yaqin narsa, ya'ni karbon emas-u, o'shandan sal sivabroq. Aha. Siz aytayotgan narsani tushundim, ko'pchilik shunaqa deydi. Bu haydayotganda sinib ketmaydimi yo'q, ketayotganda yo'q. Buni tagi obichni mashina bo'ladi. Xo'p. Masalan, epikani olsak, epika bunga to'g'ri keladi. Epikani olamizda ustidagi kirloprlarni olib tashlab, tomlarini sal pasaytirib, uje mustahkamlab, profillar bilan. Faqat qolib qoladi. Ha, ustiga kiygizlar. Bu shunchaki ko'rinish. Motor qismi epikaga to'g'ri keladimi? Chunki bu sal kaltaroq, keyin motorni atsak bunda orqada joylashgan o'zini nimasi originali. U qanday realizovat qilinadi mana shu narsa? Iloji bor hammasini. Iloji bor. Buni o'zi oldinga olsagan bo'ladi. Chunki oldinga qo'ysa agar buni torpedasi baribir mana shu yerga keladi. Aha. Torpedasini bilasizmi o'shni? Ha. Motorni oldinga qo'ysak uje iloji bor pastroq qilamiz, uje balandroq bo'ladi. Aha. Yoki o'sha epikani ham motorni orqaga olsa bo'ladi, iloji bor. Aha. Xo'p. Ana endi esa Jo'rajon, mana shu hozir 3D modelni yasab chiqqancha necha pul xarajat ketgan? Hozir mana shu holatigacha bir 25 millionlar ketdi. 25 millionlar endi nimalariga? Usta pulini hisoblamaganda. Endi usta o'zingiz endi u yerda hisoblamasak? Ha. Masalan, penoplastni o'zi, pukkani o'zi alohida sotiladi. Aha. Xodinik sexlarda alohida uni sotib olganmiz. 3D modelisti bor, buni kesib beradigan stanokka pul berganmiz. Ha. Xullas, hozircha mana shu 3D modelni olguncha 2,5 ming atrofida pul ketgan. Shundaymi? 2,5 ming dollar atrofida. Ana endi esa o'sha stikla nima deysiz? Stikloplast. Stikloplastdan buni qolipini yasagandan keyin faralari, labavoyi masalan
ana shunaqa narsalari qanday bo'ladi? U qanday yasaladi yoki originalini olasizmi yoki u ham ruchnoy yasaladimi? Qanday? Yo'q, yo'q, hammasi ruchnoy bo'ladi. Buni originali bitta oynasi, uje bitta mashinamizga puliga to'g'ri kelib qoladi bular. Ha, shuni o'ylayapman-da men. Yo'q, farlarni uje yasagan. Ya'ni joyi qolibi tayyor, ana turibman, bu yog'ini qaytkaysa. Yasamagan, uje Rossiyada bor. Aha, bola yasagan. Akademiklarmi, kimlar? Yo'q, nimalar? Blogerlar uje yasab bo'lishgan o'zlarini mashinasiga. Zakaz qilsak, mancha ololamiz narsani. Lavaboyni o'zimizda yasashadi. Aha. Lavaboychilar u razmerni olib problema emas. Bitta yon oynasini ham ilojini topsa bo'ladi. Birorta mashinanikini qo'yibmi yoki. Ha. Aynan shu oynaga moslashtirib yasab berishlari mumkin. Hozir o'zimizda ham pulni bersangiz, istagan narsani yasab berishyapti. A mana bu apshivkalari salon qismi qanday bo'ladi? Masalan 3D modelda mana shunaqa tarzda chiqadi. U ham 3D modelda shunday tarzda chiqadi, ha? Ламборжинини original mashinani 3D modelini olib, yasaymiz desek, stekloplastdan uje shu narsa chiqadi. Mashina qanday ko'ryapsiz? Apshkalar shu narsa bo'ladi. Ha. Endi sizga bitta savol, pul bo'lsa hamma narsa assotsiatsiyasi qilib borsa bo'ladi-yu, lekin buni dokumentatsiyasi nima bo'ladi? Dokumentatsiyasi ana shu hozircha muammolardan biri. Xo'p. Qilamiz deyishdi. Ya'ni qilish mumkin. Qanday ma'noda? Yasagandan keyin ko'ramiz deyshyapti, lekin ko'pchilik aytsa bo'lmaydi deydi, bo'ladi deydi. Shu masalada ozgina nima bo'lsin, hokimiyatga chiqamiz deydi. Kerakli joyga qatnashamiz. Lekin gap bo'lishi mumkin emas. Ana endi esa buni asnovasi polnosi epika qilamiz deyapsiz. Hozircha tagini, kuzovini epika qilamiz deyapsiz. Xo'p. Dalshi buni realizovat qilib, naqd o'qib ko'chaga chiqarishgacha taxminiy sizda summangiz necha pul xarajat ketadi? 8000 dollar. 8000? Epikangizda 8000 tursa agar. Qayta epikani yangisini olmaysiz-da. Yangisi olmaysiz, no baribir epikani ham baribir atrofida. 5000 yo, masalan epikani aynan naqdusi kerak emas bizga. 3000, 2000, 2500 topsa ham kuzov kerak. Faqat kuzov kerak, tagi kerak xullas. A motorchi qanaqa motor qo'ymoqchisiz? Motor o'sha epikaniki yoki Captiva'ning 3.2 motorini qo'yish niyatimiz bor, chunki mashina yasagandan keyin biz aynan 150-200 haydamoqchi emas buni. Biz buni drift qilish uchun qiziqyapmiz hozir faqat. Aynan bizlarga 150-200 yurish shart emas. Biz ko'chada shu orqalari drift qilsa, ya'ni tutatib ketsa balonlari shunga qiziqyapmiz hozirgi paytda. Mana bu eshiklarini, petlalarini ham yasaysizmi yoki qanday u sotib olasizmi? Yasaladi. Ular ham yasaladi. Hammasi yasaladi. Mana bu ichidagi stiklopodyomnikchalari, masalan, ruchkachalari hammasi yasaladi. Terezenni, boshqa mashinalardan. Da, boshqa mashinalardan olib yasaladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Ana endi esa sizga главный savol, shuncha obunachilar ko'rinib turibdi. Primerno qancha vaqtda tayyor qila olasiz? Taxmini, endi qay bu birdan bo'ladigan narsa emas. Yo'q. Hamma narsasi bo'lsa, 2 oy, 2.5 oyda tayyorlasa bo'ladi. Hamma narsasi bo'lsa, 2 oy, 2.5 oylarda tayyorlasa bo'ladi. Mashinaning ustiga terilsa agar. Ha. Agar tagini, polni karkas profildan qilamiz desa agar 3 oy bo'lsa kerak. Endi savol sizga, mana bu endi bu hay penoplastdan emas modeli olingan-ku. O'sha Stekloplastdan qilganingizdan keyin kapotlari как полноценно mashinaday ochilib, yopilib, нормально hammasi zakoni bo'ladimi yoki u qanday bo'ladi? Yo'q. Aynan hozir shunaqa turgan holati bu nimasi razmerni yo'qotmasligi uchun shunday qo'yganmiz. Ha. O'zi buni kesib olsak, bu yog'ini kesib olsak, keyin razmerni to'lsak, keyin joyi to'g'ri kelmaydi. Ha. Shuning uchun hozir polni silikonda qo'lib olamiz-da, kesib olamiz. Joylagandan keyin bemalol zazorlar to'g'ri keladi-da. Zazorlar to'g'ri keladi. Shu eshiklarni ham o'sha joyiga taxlagandan keyin kesib olganmiz. Eshikni ichini yopishtirganmiz undan keyin. Buni 3D modelni qayerdan sotib olgansiz? Internetda bu, ama. Ha. 100-150 dollar turadi bu. Yaxshisi. Yaxshisi, ha? Bepullar ham bor, endi ularga garantiya yo'qda, endi chala yasashgan. Sizga masalan ustalar mana bu qiziqsa, mana shu qilgan ishingizga, mana bu ko'rayotgan insonlar o'rtasida bar 3D modeli bor sizda. Bor. Ularga ham sota olasizmi? 3D modelni ularga sotganim bilan ular qimmatga tushadi. Ha. Birinchidan stanokni o'zi yo'q hozirda qiladigan joy, chunki mebelchilar qilishmaydi.
kishidan 3D modelistlarning ishi bor. Undan ko'ra o'sha korpusini biz nimaga qo'yganmiz? Sotuvga. Ya'ni mashina yasashga yordam bo'lishi uchun korpusini sotuvga qo'yganmiz. Gaplashamiz, kelishib nima qilishlar mumkin? Tayyor korpusini mashinani. Ha, tayyor korpusini qilib berishimiz. Mashinadan olingan korpusini tayyorini qilib berishingiz mumkin. Berishimiz mumkin. Aynan shu mashinani. Keyin shaxlos sizga bitta savol ko'rinib turibdi. Siz mana shunaqa narsalarga qiziq ekansiz. Mashinalarni tuning ham qilasizmi? Yo'q, hozircha yo'q. Yaqin orada bu chiqqandan keyin tuning center ochish niyatimiz bor, xudo xolasa. Ha, mana bu masalan obveslar yasashdan shunaqa narsalar. Aynan shu aerodinamikasi. Chiroyli masalan. Shunaqa tuning center ochish niyatingiz bor, xudo xolasa. Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas. Do'stlar, mana ko'rib turibsiz, barcha qiziqarli siz qiziqtirgan va men o'zimni ham qiziqtirgan savollarni berdim. O'ylaymanki, video rolik sizga ma'qul bo'ldi. Agar mana shu mashinada tarixini polni bilmoqchi bo'lsangiz, opisaniyda Shekhro TV'ning kanali bor. Bemalol o'tib obuna bo'lib, qanday yasalgan, nimalar qilingan, xullas hamma-hammasini birma-bir ko'rib borishingiz mumkin. Bundan keyin ham sizdan bu narsa endi shu ahvolda to'xtab qoladimi yoki dalish davom etamizmi? Bu savolni hamma beradi menga. Ko'chada ko'rgan odamlar majin nima bo'ldi? U to'xtab qolgani yo'q, agar meni biladiganlar bo'lsa agar. Xo'p. Hozircha tanaffus, hozircha turibdi. Bu ham ozgina moliyaviy jihatdan. Ha, hamma narsa endi. Ha, xarajat. Hamma narsaga pulga tashlaymiz. Yaqinda yana boshlab olamiz, xudo xolasa. I seriyalar davom etadi. Bu yerda bamper qoldi, ko'rsatdim. Bamper, ha, mana orqa tarafiga keladigan bo'lsak, bu bamperi menimcha bu ham sikloplast, sikloplastdan yasalgan. Lamborghini aytadilar, SV. Ha. Buni lekin o'zi nima uchun qo'ymagansiz? Ha, tipda hozir qo'yish qiyin masalan. Solidga tayyorlaganmiz, bu sig'maydi uje. Bu nima bo'lmasligi uchun, qirillamasligi uchun taxta bilan yopib nima qo'yamiz. A tak, mana shu mashinangizda nima kolesa danlig bazadan nima deydi? Kolesa bazasi. Ha, kolesa bazalari to'g'ri keladimi Epikaga? Epikaga to'g'ri keladi. Epikaga to'g'ri keladi, ha? Menda unaqa 3D modeli ham bor, tagini karkasdan ko'rgansan, karkasdan. To'g'ri. O'shanaqa 3D modeli ham bor. Ja etga bo'lmasa agar o'sha profildan yasaymiz tayin. Profildan yasaysiz. Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas. Do'stlar, mana qaranglar, daje buffer, mana shu orqa buffer'lari ham, bamperlari ham xullas ajina bo'lib turibdi. Xudo xolasa nasib bo'lsa Shekhros TV kanalida mana shu Ламборжинини realizovat qilingan tayyorni xudo xolasa yaqin kunlar ichida ko'rishni biz istab qolardik. Sizlar bilan men Akmal Uljayev bo'ldi va Shekhros TV kanali. Xullas kanalga o'ting, obuna bo'ling va bundan keyingi qiziqarli roliklarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta kanalga obuna bo'lib, yondagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, biz esa sizlarga mana shunday qiziq roliklarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Xullas, sog' bo'ling, salomat bo'ling, musofir boshingiz omon bo'lsin. Xayr do'stlar.